Mana. Tepa mana shu yoqqa chiqyapti. Ha, ne qochib ketdilar? Voy. Voy, cho'milishda ham yurardilar, endi cho'milishlarda. Cho'milishlarda yurasanlar-yu. Ana Abdulla nima bo'ldi? E, tilingni chiqazma bunaqa. Ana olindi. Hozir jimlaring hozir chiqyapti Azizbek. Mana shu o'zi 2 metrlik joy bo'lsa, jim qoch. Qoch, erkakligini anaqa qilyapti. Men sani Abdulloh anaqa boshingni olaman. Qoch. Ha, tur. Erkak bo'la. Hop, erkak bo'lasan. Qoch. Qoch erkak bo'l. Qoch, Abdulloh qochib tur, yo'q, haqiqatda. Odam qo'rquvchi, odamni adaradi. Ya, tu. Bo'l, tez-tez bo'lsa hali. Sen qo'rqamiz. Bo'lma. Ey, bo'l, Abdulloh endi hazillashmalaring. Jim. Bo'l, o'tir. Tush. Assalomu alaykum. Bo'l, tush. Qoch. Endi Abdulloh chiqadi, bo'l. Abdulloh qani? Yugur, davay. Hamma? Ha. Abdulloh chiqadi. Bo'l, tush, tezroq tush, tezroq. Amca. Mana Brusli. Qani Abdulloh, davay. Ko'raylik. Давай. Ha, o'zi arzimagan joy. Men hozir mana shu tomda yurdim почти, tepada, потолок da. 3 etaj deydi bu lesa. Bular qo'rqyapti hozir. Ja, qochib tur endi qo'rqitmasan ham. Bo'l. Abdulloh, senga ishonamiz. Faqat nariyoqdan chiqib, bo't ko'tarilib ketib qoladi. Ha. E, qo'rqma, ey. Shunchalar ham qo'rqadimi odam? Qishib qoldi. Ya, qiyshayman, hech narsa qilmaydi. Ey, qoch, bo'ldi, qo'rqitma. Qo'rqitma. Abdulloh. Ey! Abdulloh, anaqa deyapman. Qiluq qilma. Erkakman de endi. Erkakman de. Baqir. Men erkak. Men erkakman. Ushlab tur, ushlab tur, ushlab tur, ushlab tur. Ha, o'zing ushlab tur. Bu borgan. Men erkakman dedilar. Manucha! Sizlar sindirasan, darorga borgan. Borganmi? Man o'zim Sakrayman ha? Bo'ldi, tusha qollaring, ey. Mana tezroq qilaylik. Vaqt ketyapti. Bo'ladi, yetadi. Bo'ldi, erkak bo'ldilaring. Bari, bari, ho. Erkak, erkak emas, yigit bo'ldi. Yigit bo'ldilaring, yigit. Ey, mana turlaringda ushlasanlar keling, davay. Das, ey, samba tushasanlar. Tamam, ey, ey, yoki boks. O zo'r yuribdi ikkalasi. Ih qo'y. Kichik qo'yida yuribdi, zo'rg'a boks tusharmish. Boks, boks davay. Unda oyoqdan chalish o'ynalari. Oyoqdan chalish. Bo'ldi, yetadi. Ya, sakrama. Mana shu mix bundoq turgan bo'lsa, gir chetda shashlik bo'lasan. Bo'ldi, bo'ldi, tugadi. Endi bu qoyani shu yuzni qilishingiz kerak.